Assalomu alaykum Sardor Oskanal, hurmatli tomoshabinlar, sizlar bilan men Islom Sardor. Bugun biz Farg'onani beshbolasiga yetib keldik va syomkalarni qilib hozir qaytmoqdamiz. Kuchuk bozor, itlar. Endi ko'pchilik so'raydi, pitbuldan chiqaring yoki alabaydan. Endi to'g'ri, hamma o'ziga kerakini so'raydi, lekin bozorda chiqmagan bo'lsa, uzr, biz chiqara olmaymiz. Bozorda borlarini syomka qildik va nomerlari bilan, narxlari bilan aytib o'tib ketdik. Qani ketdik bo'lmasa boshlaymiz. Hop, Marg'ulon kombinat mol bozorini ham ertalabda syomka qilib bu yerga kelganmiz. Uni ko'rmagan bo'lsangiz, uni ham o'tib ko'rishingizni so'rayman. Albatta like bilan qo'llab-quvvatlaysizlar, xudo xolasa. Kanalimizda mehmonlar, podpisatsiya knopkasini bosib qo'yish eslaringizdan chiqmasin. Va yangiliklarni ko'rib borasizlar, podpisatsiya bo'lib qo'ysalaring, xudo xolasa millionlarga yetib yuramiz. Ketdik. Biz bilan bo'ling. Sardoruz aviakassasidan sizlar uchun ajoyib taklif. Endilikda siz uyingizdan chiqmagan holda 5 daqiqa davomida onlayn chiptalarni bron qilib sotib olishingiz mumkin. Biz sizga eng foydali sayohatni taklif qilish uchun yuzlab, minglab, millionlab chiptalar narxini tahlil qilib berishga tayyormiz. Dabermanchalar, dabermanchalar. Nechta erkak, nechta urg'ochi? 2 ta erkak, 4 ta urg'ochi. 2 ta erkak, 4 ta urg'ochi. Narxi nech pullar? Narxi 100 dollardan. 100 dollardan. 100 dollardan. Nech kunlik bo'ldi? 50 kunlik bo'ldi. 50 kunlik. Bular quloqi keyin kesiladi? Kesiladi, 3 oy bo'lganda kesiladi. 3 oylik bo'lgandan keyin quloqi kesiladi. Voh, turishini qaranglar. Qanchadan qilib berasiz aka? Kelishamiz, qizlarini arzonroq, erkaklari 100 dollardan. Erkaklari 100 dollardan. O'zi 2 dona. Bular dumi zavod tushkoymi? Kesilgan. Kesilgan, ha? Ha, 5 kunligida dumi kesilgan. Dumi kesilgan. Xo'p, nomerlarni aytib o'tib ketadigan bo'lsak, 94lik 657. 657. 44 22. 44 22. Yoshi 1.5 yoshar. Erkak? Ayol. Ayol. Urg'ochisidan. Bir marta tuqqan bo'layaptimi shunaqami? Tug'magan. Tug'magan, ha? Yurgizib bering-chi bunda. Yo'q, qarab turishini qaranglar kameraga. Bu nemislar yomon bo'ladi deyapsizlar. Bu suvga tushsa qutqaraman deydi. Qo'riqchilik zo'r, orqa oyoqlar kalta mana teshetirib yuribdi. Komandalar. Komandalar hali yo'q, to'g'ri lapuday. Ha, lapuday faqat, ha? Hali o'rgatilmagan. Ha, tushunarli. Narxini nech pul aytyapsiz? 100 dollar so'rayapman. 100 dollar so'rayapsiz. Baho qilishdimi? Baho qil, uyda qilishgan. Qancha? 800 ming qilishdi. 800 ming qilish. 100 dollar bo'lsa beraverasiz. O'zi 100 dollar so'rayapsiz, to'g'rimi? Kelishamiz. O'zi nimasiga yetib borgan odam yo'q bozorda. Niyatiga. Telefon nomer kodi bilan. Bo'ldi. 95lik. 95lik. 042. 042. 37 72. 37 72. Suvga tushsangiz tortib chiqadi, agar egasiga chiqsangiz tishlaydi. Nemis ammo shu o'ta aqlli bo'ladi, qaranglar. O'shanchi egasi bilan ham so'rasha olmadim mana. Nima degan zotidan bu? Kangalga Kavkaz kelchatishgan. Kangalga Kavkaz? Kalla o'xshayapti lekin. Lekin gavda o'xshamayapti. Hali endi boshku bu aka. 8 oy, 9 oy. 8 oy, 9 oy. Erkak. Erkak. Erkakdan. Sen qochib turing-chi. Bu itimizni ko'rsatdingiz biz ozgina. Nech pul aytyapsiz? 2 million deyapsiz, kami bor. 2 milloncha kami bor. Axranaga qanaqa? Axranaga zo'r aka. Yiydi. Gap yo. Urush ko'rdimi? Eng kichik urushni ko'rganman. Yaxshimi? Yaxshimi? Baqa o'ydan solyaptimi quloqni tagiga? Voy, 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 baqa aka. Voy, baqa aka. Kangal paroda baqa aka-chi? Senga ovqatlantirgan. Qancha so'rashdi aka? 800 ming so'rashdi. Buni hali alaboylarni kilosini ham so'rab qo'yishadi. Nechi kilo chiqadi bu? 50 kilodan o'tadi aka. 50 kilodan o'tadi. Bu o'yinqaroqmi yo'q, bu yog'i jahldorroqmi? Telefon nomerini ayting. Telefon nomerini. Jasur. Jasur. Hey. Kangal sotasizmi? Nech pulga sotasiz? Kelishtirib berasizmi 2 million deyapti. Bu telefon nomerini ayting. 90 li. 272. 272. 0684. 0684. Shundaymi? Bo'ldi. O'zingizga? Ha. Urg'ochimi? Urg'ochisi. Tuqqan tug'magan. Ikkala ko'zi ham ko'm-ko'k. Ma. Ma, kamay. Ma, ma. Oy. Komanda yo'q. Komanda yo'q.
Prosta her günü kıyın. Ama yetelişki yomman bu. Köçeni seyir kılaman urjundakin dedi gelirge. Hakiki ertelep geç kurungu. Yürüp konda ilantıraman dedi gelirge. Haski oyunla. Bu iki katlı mı? Seyimiz mi? Oğul mu kız mı? Kız. İki kat bu. Ya kakayı. Kondunu karıştır. Narkın neç pilot yapsız? Geleceğimiz. Neç pilot? Şimdi narkını etmeseyiz, adam hazır telefon kılıp kanal soruyordu. $100 diye yapsın. Telefon numarı da ettin. 33 lük. 535. 535. 0592. 0592. Bu oldu. Dokumentları bu. Hop olar. Safigon Life Sciences kompaniyasi qon kasalligi talirozga qarshi Tri-Safe Rutu dori vositasini taqdim etadi. 1-2 marta ishlatganingizda natijasini ko'rishingiz mumkin. 1 ml 20 kg tana vazniga. Qo'llash usullari: bo'yinning yon tomoniga, mushak ichiga yoki teri ostiga. O'zingizga yaqin bo'lgan vet aptekalardan so'rang. Made in India. Yerga berib yuborish kerakmi? Bu ham urg'och sizdan. Navbatdagisi. Haskiler rasa semiribdi o'zi ham, ha? Paytiga kelibdi tulashga. Buni birta ko'zi. Chig'ir ko'zi ekan, chap ko'zi. O'ng ko'zi top or, to'g'rida mana. Mana. Buni narxi nech pul aka? 1 million kam bor. 1 million kami bor. Telefon nomeringiz nechchi? 94. 94lik. 390 38 38. Mabodo qiziqarlar, qancha kelishamiz? Ko'proq kelishaveramizmi? Bo'ldi gap yo. Ish qayda? Oqaroq. Oqaroqda. Linda. Linda laqabi. Ha, Leva? Leva. Pasportlari ham bor ekan. Mana haski qiziqqanlar, so'raganlar ko'p edi. Bugun ikkita chiqibdi mana. Kama korsa? Kani korsa. Kani korsa. Kani korsa, italyanski paroda. Kani korsa, italyanski paroda. Shuni iloji bo'lsa birortasini bu yoqqa chiqaring, bunday quloqi kesilganidanmi? İkitası kesilgen, ikitası kesilmegen. İkitası kesilgen, ikitası kesilmegen. Oy, polvan itler. Bu hale göre kutkar uçu vermedin bu itler? Burası tarzı boy. İtalya'da kak çopan itli soplanaz. Ha, çopan itler ge. Da, psikolojik. Bunlara mı zamok mu? Nu, da, prinsip da. Prinsip da, zamok da. Nu, moşni. Tarzı boy ge. Neşte erkek, neşte urgaçsı? Turu uyan erkek. Turu uyan erkek. Kızını alıp geçişti ucu. Hop. Biri var ge. Koy bakkana. Ege yapıyor. Çoponlik ya, hızmat ya. Polvan polvan. Ne çıkırlık bula? Bunlar maşı 22'si de 2 aylık buladı. 22'si de 2 aylık buladı. Birisi uca başta 7 kilodan. Bula kulağını kesip orsan buladı mı bu meden? Buladı, buladı. Haliyem buladı. Şimdi 2 aylık bula yaptı da haliyem buladı. Lapalar yem zor eken bu arada. Hakikaten. Narkını hiç bilenet yapsız? Narkını 2,5 milyon de yapsız, kamı bor. 2,5 milyon de yapsız, kamı bor. Kelishamiz. Kelishamiz. Qiz bolasini necha pulga sotdingiz? Qiz bolasini zakazga $150 olib ketishdi. Ha, zakazga. Shu zakazida tug'ilmasdan. Da, da, oldin, ha? Qilingan edi. Ha, erkaklarini mana hozir 2,5 million kami bor aytishyapti. Kelishamiz deyshapti. Farg'onada uy? Farg'ona shahar. Farg'ona shahar. Telefon nomeri? 99 99 lik 609 609 56 38. Dumlari ham kesilgan bo'ladi? Hammasida, ha. Dumlari hammasi dumlar kesilgan, ikkitasini qulog'i kesilmagan. Kesilgan, ikkitasi kesilgan. Mana. Tanlab olasizlar. Ari. Qozog'iston itlaridan. Cho'pon itda endi? Cho'pon it. O'n daqiqa qo'ylaring bo'lsa mana shunaqanga. Badi turgan. Ana qo'ylarni bu mana qo'riqlab, axnanaqib yuradi. Boylar hem yaman uzun eken. Narkı neç pul İsmailcan? Narkı 1 milyon 200. 1 milyon 200. Kaçı geberaz? 30 beram. Erkek. Neç yaşar bu? 1 yaş. 1 yaş. Endi 1 yaş boptu. Boyuyam zor ama. Yarı yaş. Telefon numarınız 91'lik? 107. 107. 40-38. 40-38. Şu numarınızı telefon kılı orasılar mı? O da kızı kısalayın. Bo'ldi, bo'ldi. Nima deb o'tib ketdi Azbek aka? Keraklilarni qanaqasi bo'lsa qolib beraveramiz. Itlarni sotib oldilar Azbek akamiz, qolmadi umuman. Yana bo'ladi. Telefon nomerlar barodalardan topib. Xohlagan chakalar tug'ildi mana nemislar yaqin. Ha, yaqinda ular ham chaka to'p qasab chiqamiz, ha? Chiqamiz, olib chiqamiz. Azbek akam nomerlarini ham aytib o'tib ketaman. 93 lik 481 4 4.
481 44. Ana shu nomerga telefon qila olasizlar. Bemalol mana bozorda har qanaqa paroda real oladiganlar aloqaga chiqsalang bo'ldi. Shunday bo'ldi, top beramiz. Bo'ldi, ha. Alabaychalar, bular turkman alabaymi? Yo'q, aka. Nech kunlik bo'ldi? 40 kunlik. Nechtasi erkak, nechtasi urg'ochi? Erkak, bitta urg'ochi. Qaysi biri urg'ochisi bunami? Ha. Mana shu urg'ochisi. O'z basharasi ham sal bilinib turibdi. Xo'p, nargilari erkak mana. Uni oqi, onusi. Nech pulni aytasiz narxi? 1,5 million. 1,5 milliondan. Kelishamiz. Bo'ldi. Uy qayerda? Marg'ilonda. Hozir nomerlarni qo'yib o'tib ketamiz. Hozir tomonini. Qanchadan savdo bo'ldi o'zi? Endi hal, endi keldik, hali. Telefon nomerini aytib oling kodi bilan. 91lik. 91lik? 90lik. Ha, 90lik. Ha, 90lik. 634. 49 90. Ko'zlarini hali qanaqa bo'ladi? Ko'zlarini sizib turadi-ya. Jonivor. Bo'rtin nog'lari ham bor ekan mana. Shular haqiqatda ko'randi. To'qin ekan. Katta ovoz to'qin ekan. To'qin ekanda Anvar akani o'lib. Ispaniya komanda bajaradi. Ona ayli. Erkak edam. Ruski ispaniyol bu? Ruski ispaniyol. Narxi nech pul aytyapsiz? 700 ming. Qanchaga bermadingiz? 100 ga bermadim, berishyapti. Qancha? 200 ming berishyapti. Ha, 200 ming savdo qilishyapti, berganingiz yo'q. Telefon nomerini aytingchi. 93lik. 93lik. 642 14 69. Buni uyni ichida boqqansiz a? Qarab boqasiz hozir ham. Bo'ldi, mana. Ha, chiroyli boqaman deganlarga, ha, bemalol mana. Ha, tavsiya uku privkalari qilingan yo'q. Ha, ha. Tushunarli. Endi qilinar ekan mana. Oh, chiqib ketdi. Panelchalar mana. Nech kunlik bular? 2 oylik privkalari qilingan ekan mana. Xo'p, biri o'g'il, biri qiz. 800 mingdan narxi aytishyapti. Hozir savdosi ham bo'lyapti. Bo'lgan savdosini ham hozir ko'rsatib qo'yaman. Mana mana jonivor sotildi mana. Ha, bu aytib o'tganimiz 400 mingga sotildi erkagi. Farg'onaga ketdi ana. Undan tashqari bu yerda mana laycha itlar so'raganlar ko'pida, laychalar ham juda ko'p mana har xillaridan. Nomerlarni qo'yib o'tib ketamiz, telefon qila olasizlar. Xo'p, bu pitbul. Yechi? Ana. Erkagidan. Xo'p, oyi 3 oylik ekan, narxi 1 million 200 ming kelishamiz deyilyapti. Telefon nomerlarini hozir aytib o'tib ketamiz. Xo'p, 91lik 129 31 31. Qiziqqanlar aloqaga chiqa olasizlar, xudo xolasa. Bundan tashqari mana, xo'p, qolgan itlarni ham ko'rsatib o'tdik. Ha, undaqa mushukchalar ham bor, mushukchalar. Smetskiy alaba. Smetskiy alaba. Erkakmi? Ha, erkak. Erkakidan. Necha yoshar? Yoshi. 9 oylik bo'ldi. 9 oylik. Salkam 1 yoshar ekanda, yil hisobida. Ha, yil hisobida. Xo'p, narxini nech pul aytyapsiz? Narxini 100 dollar aytyapmiz. 100 dollar aytyapsiz. Tushirib beramiz. Tushirib berasiz. Telefon nomer kodi bilan. 90lik. 90lik. 532 36 46. Endi bitta turgizib beringchi, ko'rsinchi o'zini holatida. Turchi. Voy. Mana. Sochingni arasiga. Sochlar uzun uzun bo'lar ekanda, aynaqa.